pasport sanga kerak pasport manga kerak hayvonga nima kerak va pasport aonaa sanga qizil pasport kerak to'g'risini aytsam agar mana shu rossiyada ishlab yurgan immigrantlar uchun ya'ni o'zbekiston fuqarolari uchun agar yevroosiyoga qo'shilmoqchi bo'lsa qo'shilmagani ma'qul sababi biz tez orada qaytamiz hammamiz qaytamiz o'zbekistonga agar boshqa manfaatlar bo'lsa siyosiy manfaatlar bo'ladigan bo'lsa agar oza shu narsaga qodir bo'ladigan bo'lsa qo'shilgani ma'qul bu sanga san noloyoqsan deputatlikka asi olganda to'g'risini aytsam assalomu alaykum роднойлар charchamayapsizlarmi yana <Christianity> bir bor assalomu alaykum deyishga ru'rxsat beradilar hammaga xayrli kun man hozir <-Sure> bir narsani videoni bir o'ylab turib chiqarishga harakat qildim endi bu mani fikrim qo'shilish kerak bo'ladigan bo'lsa agar rossiyada yurib mehnat migrantlari uchun agar rossiyaga qo'shilmoqchi bo'lgan bo'lsa davlat qo'shilmagani ma'qul biz hammamiz qaytamiz orqamizgan bu yerda qolib ketmaymiz hammamiz shu shu o'zbekistonda shu nima qilib bo'ldik ancha muncha kam qildik mana qolganiga mana davlat yordam beryapti kreditlar ajratib berishyapti tadbirkorlikka anchagina yo'l kengaygan hozir agar bizade agar yevroosiyoga qo'shildi bo'lsa qo'shilmagani ma'qul agar boshqa manfaatlari bo'ladigan bo'lsa o'zbekiston uchun da boshqa manfaatlar ham bo'ladigan bo'lsa qo'shilgani ma'qul yana nima desam bo'ladi keyin yana bir nima muammo bo'yicha nima qilishim kerak aytishim kerak 2,5 million so'm pul bitta oilaga yetar ekan. ikki yarim million so'm pul o'zi 'shu aytgan odamni o'zi qancha oylik olasan sansrashang hasraganmdan xafa bo'lmaygansan lekin kallang ishlamaydigan tупой bo'lgani uchun senga aytyapman o'zi qancha oylik olasan ikki yarim million oylik olasanmi sen man gapimga javob beraman san oilangda har bitta agar shu yoshingga qarab aytganda kamida yani, bir ikkita yo uchta o'g'ling shu farzandlaring yani, ayoling iki yarim million uch milliondan oylik olasan ikkita uchtangniki bitta bo'lib endi san shu nazarda tutgan bo'lib gapirgan bo'lsang to'g'ri aytding ikkita uchta bitta oilada ikkita uchta odam ikki yarim milliondan oylik olsa bir oyga yetadi degan bo'lishing mumkin agar bitta odamni ikki yarim million so'm oyligi bemalol bitta oilaga yetadi degan bo'lsang san tuпoйsan san kallang ishlamaydigan bir nervini bir psix odamsan kallangni isha deb gapir san to'g'risini aytsam o'zbekiston o'zbekiston uchun san hech kimsan nimaki sani kallang ishlamaydi sani kallang sanga o'xshagan kallasi ishlamaydiganlar tufayli biz majbur rossiyaga kelib ishlayapmiz sababi sanla mana shu qilayotgan qilig'ingga yana bittasi chiqibdi pensiya nimasini pensiyani kamaytirib pensiya yoshidag yoshini sal ko'paytirishimiz kerak ya'ni oltmish yoshda emas shu oltmish besh y bo'lmasam oltmish olti yoshda pensiya berishimiz kerak narxni o'n foizga tushirishimiz kerak nimagaki ular pensiyaga chiqqandan keyin bemalol ishlashi mumkin oltmish besh yoshdagi yo bo'lmasa oltmish olti yoshdagi odam ishlashi kerakmi o'zi oltmish besh yil ishlagan sanga yana nima kerak san otangni shu yoshida ishlatib qo'ya olasanmi onangni shu yoshida ishlatib qo'ya olasanmi qaysi kala bilan gapiryapsan endi o'ylab gapirchi ishlay oladigan bor ishlaolmaydigan bor kimdir yoshligidan og'ir mehnat qilib qaraganida endi xotirjam endi pensiyamni yeb o'tiraman degandan keyin yana sen su'rayapsanmi o'zi oltmishga kiryaptimi o'zi ko'p odamlar kala san agar shu toba qildim agar sena agar deputatlikka agar nomzodingni qo'yadigan bo'lsang senlarni o'ldirib yuborish kerak eao kerak emassan o'zbekistonga sabasana kallang ishlamaydi yana deputatlikka nomingni qo'yasan saa hamma korrupsiya bilan shug'ullanib yurgan bir нервны tupoy bir psix odamsanlar sen rossiyaga kelib ishlab ko'r mana bizga o'xshab mana stroykada ishlab ko'r keyin bilasan keyin qana 2.5 million oylik yetarmikan sen qishloqqa borib ko'r mana qishloqda sharoit qanaqa gaz yo'q svet yo'q ikki yarim million oylik nimaga yetadi yana svet bilan nimaga nalogni narxini oshiryapsanlar mana sanlarga gazku gaz ahyo gaz nimaligini man endi rossiyaga kelib bildim keyin yana bitta aytsan sigirlarga ya'ni hayvonlarga pasport qilish kerak pasport san bilan manga kerak nemaki biz chet elga chiqamiz pasport kerak sababi biz o'zbekiston fuqaroligini bildirishligimiz uchun <imitation> ham pasport kerak bizga sanga esa qizil pasport kerak asni olganda qizil pasport olib to'g'ri jinnixonaga ketaver shunda ham jinnisan agar jinni bo'lmaganda shu gapni gapirarmiding tadbirkorlarga keladigan bo'lsak tadbirkorlar gazni bosinglar ishlanglar xudo xohlasa mana rossiyadan biz ham pulni qilib borib tadbirkorlikni boshlaymiz tadbirkorlarga juda keng yo'l ochilib berilyapti kalasa ishlaydigan haqiqatdan ham rahbarlikni eblayotgan rahbarlarni loim umrlari uzoq bo'lsin iloyim boshlari to'ylardan chiqmasin yomonlaresa uylardan chiqmasin degan gap bor xalqimizda juda yam minnatdorman shu kalasda ishlayotgan ba'zi bir rahbarlardan qo'shtirnoq ichidagi rahbarlar esa u minus senlar sanlar nol bo'lgani uchun ham xalq seni yomon ko'radi yana nima desam bo'ladi agar ittifoqqa keladigan bo'lsa shu agar bizni deb agar ittifoqqa qo'shiladigan bo'lsa qo'shilmagani ma'qul to'g'risini aytsam biz yana qul bo'lib qolishni xohlamaymiz musoffirchilikda buyerda yurish oson emas shu o'zbekistonda agar oylikni ko'tarib narx navoni tushirsa hech qaysi o'zbek kelmay kelib ishlamaydi oltmish ming so'mlik go'shtni hech yo'q qirq ming o'ttiz mingga agar tushirsa borib ishlashimiz mumkin yo ishlashimiz mumkin emas o'sha yerda o'zbekistonda yashaymiz mana shu narxlarga ko'nikib tadbirkorlikka ham yana ham keng yo'l ochib berish kerak oyolmaslik kerak keyin yana bir narsa kamroq odamlar uyini buzish harakatini qilinglar yaxshi holat emas o'zingni uyingni businuv bo'ladi shunday qilib hop agar mana shu ushbu gaplarim kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa layke bosishdi lekin layk bosishdi keyin ham подписаться bo'lib qolishni so'rayman sizlardan qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar keyin yana nima desam bo'ladi aga iloj bo'lsa videoni tarqatishga yordam beringlar komentariyaga o'zinglarni fikrlarni qoldiringlar men yana video qilib chiqaraman xuddi mana shunga o'xshagan xo'p xayr salomat bo'linglar keyingi videoda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar